Hududlarda olib borilayotgan islohotlar sabab ishbilarmonlik muhiti yangi imkoniyatlar bilan boymoqda. Bu esa o'z navbatida ko'plab ish o'rinlari yaratilishi va ijtimoiy sohaning rivojiga turtki bo'lyapti. Davlat rahbarining qarori asosida Namanganda kichik sanoat zonalari barpo etilyapti. Demak, bu tadbirkorlik loyihalarining amalga oshirilishi va yanada rivojlanishning navbatdagi bosqichi. Kichik sanoat hududlari O'zbekistonda bu butunlay yangicha tajriba bo'lib, amaliyotda biznes rivojlantirishda samarali yondashuv hisoblanadi. Prezident tashabbusiga ko'ra joriy etilgan mazkur konsepsiya sababli iqtisodiyot tarmoqlarida jiddiy burilish kuzatildi. Odamlar ommaviy ravishda biznesga kirishdi. Chunki bugun mamlakatda buning uchun qulay sharoit yaratilgan. O'z shaxsiy ishini boshlashni xohlovchilar uchun davlat bo'sh yotgan yerlarni ajratib bermoqda. Kichik sanoat zonalari obyektlarida muhandislik kommunikatsiya ishlari bepul olib borilmoqda. Boshqa masalalarda ham yordam berilyapti. Iqtisodiyotimizga sarmoya kiritishga intiladigan investorlar uchun hududlar va tarmoqlar bo'yicha investitsiya loyihalarini puxta shakllantira olsak, bu masalada ijobiy natijaga erishish mumkin. Bu borada erkin iqtisodiy zonalar va kichik sanoat zonalarida biznes subyektlarini joylashtirish, ularga imtiyoz va preferensiyalar berishni tashkiliy va huquqiy jihatdan tartibga solish lozim. Namangan viloyatida muvaffaqiyatli tarzda ish o'rinlari yaratilib, yangi quvvatlar ishga tushirilayotganligi misolida bunga guvoh bo'lishimiz mumkin. O'tgan yilning 2-iyulida qabul qilingan Namangan viloyatida kichik sanoat zonalarini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi davlatimiz rahbarining qaroriga muvofiq shaharda 4 ta kichik sanoat zonasi tashkil etildi. Keling, har biri haqida alohida to'xtalib o'tamiz. Masalan, ushbu tekstil fabrikani barcha yo'nalishda zamonaviy deb atash mumkin. Ushbu konveyerlardan bizning brendlarimizdan biri bo'lgan tikuvchilik mahsulotlari chiqariladi. Kostyum-shim, ko'ylaklar, kurtka va boshqa turdagi mahsulotlar sifati hech kimda shubha yoki ikkilanish uyg'otmaydi, chunki ularning aksariyati xorijga eksport qilinadi. Shuningdek, bozor geometrik progress bilan o'sib bormoqda. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarining katta qismi, xususan Isroil, Germaniya, Ispaniya va hatto Janubiy Afrika ham importchilar orasidan joy olgan. Tashkilotning omadini ishlab chiqarish rahbarlari bir qancha jihatlar bilan tushuntirishadi. Ularning eng asosiysi biznes loyihalarining hayotga tatbiq qilinishi bilan bog'liqdir. 26 milliard so'm investitsiya kiritildi. Bu pullarga biz chet elning eng ilg'or firmalaridan Italiya, Germaniya, Yaponiya, Turkiya davlatlaridan eng so'nggi texnologiyalarni olib kelib jihozladik. Va birinchi bosqichda 300 ta odamni ish bilan ta'minladik, ikkinchi bosqichda 200 ta, ya'ni jami 500 ish o'rinini yaratmoqchimiz. Birinchi bosqichda hozirgi mahsulotimiz mahalliy bozorga bo'lsa, ikkinchi bosqichda biz mahsulotlarimizni Yevropaga eksport qilishga mo'ljallaymiz. Aytish kerakki, orzu kichik ishlab chiqarish zonasi 10 gektarni tashkil etadi. Bu yerga yaqin joyda erkaklar ko'ylaklarini tikishga ixtisoslashgan yana bir tekstil fabrikasi joylashtirildi. Undagi mahsulotlarga ichki bozordagi kabi xorij bozorlarida ham talab katta. Bu esa qadoqlash sexi. Ushbu g'ilof va sumkalar sifati hech bir Yevropa mahsulotidan qolishmaydi. Biznes loyiha mualliflarining so'zlariga qaraganda, kichik sanoat zonasi hududida tadbirkorligini yo'lga qo'ygandan juda xursand, boisi u yerda barcha sharoit hamda davlatning qo'llab-quvvatlashi mavjud. Ishlar tez sur'atda rivojlanib ketdi. Tadbirkorda ulkan rejalar, mahsulotlar turini ko'paytirish hamda eksport hajmini oshirish. Albatta, Namangan bugun tekstil industriyasi rivojlanayotgan hududlargina emas, balki bu yerda tashkil etilgan kichik ishlab chiqarish quvvatlari evaziga boshqa yo'nalishlarda ham rivojlanishning yangi bosqichlariga erishilyapti. Xususan, qurilish hamda xo'jalik mollari ishlab chiqarish bo'yicha ham yaxshi o'zgarishlar kuzatilmoqda. Biz yuksalish kichik sanoat zonasidamiz. Mahalliy tadbirkor tomonidan tashkil etilgan ushbu korxonani noyob deyish mumkin. Avvallari ichimlik suvi uchun bunday idishlar faqatgina Toshkentdagi fabrikalardan birida ishlab chiqarilar edi. Endilikda ushbu bochkalar shu yerda Namanganda chiqarilmoqda. Sexdagi buyurtmalar mijozlari qo'shni davlatlarda ham topiladi. E'tiborlisi, barcha xomashyo mahalliy ishlab chiqaruvchilarga tegishli, jumladan granulalar Shortangaz kimyo kompleksiga tegishli. Uning bir qismini eritish uchun 5 daqiqa kifoya. Jarayon ilg'or texnologiyalar asosida yo'lga qo'yilgan. Shuning uchun mahsulot sifatli va uzoq muddatlidir. Ilg'or oxirgi texnologiya desa bo'ladi bu sohada. Suv sig'imlari ishlab chiqarishda. Buni o'ziga xosligi chiqib chiqmaydi. Uzoq muddat foydalanish bor. Eng asosiysi o'zimizni mahalliy xomashyodan ishlab chiqariladi. 500 litrligimiz 200 donagacha, 240 donagacha chiqadi. 1 tonnaligimiz ozroq bundan ko'ra 180 ta shunaqa miqdorda chiqadi sutkasiga.
Ko'rib turganingizdek, kichik ishlab chiqarish zonalarining yo'llari hali to'liq ta'mirlanmagan, ammo yo'llardagi notekisliklar namanganlik tadbirkorlarning ishtiyoqiga ta'sir ko'rsata olmaydi. Ular yaratishni, ishlab chiqarishni va yangi chegaralarni zabt etishni xohlaydi. Masalan, mana bu joyda tez orada O'zbekistonda birinchi marta choksiz trubalar ishlab chiqarish quvvati joy oladi. Ushbu ajoyib biznes loyiha muallifi ilg'ori xorijiy texnologiyalarni o'zlashtirgan Kamoliddin aka o'zining kelgusidagi rejalari amalga oshishiga ishonadi. Tashkilot qo'shni mamlakatlarda ham noyob, shuningdek mahalliy xomashyo hamda kichik sanoat zonasidagi yuqori sharoitlar bois mahsulotning tan narxi u qadar yuqori bo'lmaydi. 5 shovni truba bu O'rta Osiyoda yo'q. Rossiyadan, Qozog'istondan kirib keladi valyutaga. Shuning uchun biz harakat qildik shuni chiqarishga. Hozir bu 63 gacha, 10 dan 63 gacha 5 shovni Neftinoy katta davlenaga ishlaydigan truba bu. Chermet, metallomdan chiqariladi. Namangandagi kichik ishlab chiqarish zonalarida istiqbolli biznes loyihalarini amalga oshirish xorijlik investorlarda ham qiziqish uyg'otmoqda. Mana bu hududda tez orada Rossiyaning tekstil brendlaridan biri bo'lgan Paypoq fabrikasi ishga tushiriladi. Xorijiy investitsiyalarning hajmi bir necha million dollarni tashkil etadi. Наша фабрика на сегодняшний день имеет много филиалов в России и в ближнем зарубежье. И руководство компании приняло решение в связи с благоприятным инвестиционным климатом прийти в Узбекистан. Нам предоставили хорошую очень территорию для строительства нашего филиала фабрики. Мы начали первый этап подготовки для строительства. Вы видите, работает техника, площадка почти готова. Ushbu baland-baland yangi uylardan iborat bo'lgan massiv yuksalish kichik ishlab chiqarish zonasida tashkil topgani bejiz emas albatta. Bu yerda yashovchi odamlar ish bilan ta'minlanadi. Yaxshi tarafi ish joyi yonginasida bo'ladi. Uzoqqa borishga hojat yo'q. Bu yoq endi Paxtali ko'l kichik sanoat zonasi hududi. Bu yerda asosan terilarni qayta ishlash qurilmalari o'rin olgan. Avvallari bu ustalar qo'lbola sharoitlarda faoliyat yuritishlariga to'g'ri kelgan. Kichik ishlab chiqarish zonalari tashkilotlar uchun yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. Poyabzallar deyarli sanoat ko'rinishida tikilmoqda. Shu yerning o'zida showroom joylashgan. Mahsulot yetakchi brendlardan sira qolishmaydi. Aytish mumkinki, ko'pchilik tadbirkorlar bu ish uchun kreditlarsiz shaxsiy jamg'armasini sarflamoqda. Bu esa birinchi galda bugungi kunda ishlab chiqaruvchilarning davlatga bo'lgan ishonchini kafolatlaydi. Ta'kidlash kerakki, ko'pchilik tadbirkorlar yangi marralarni zabt etishni istaydilar. Oz vaqtdan keyin Sirdaryo, Jizzax viloyati, Qoraqalpog'iston Respublikasi va boshqa hududlarda Namanganning yetakchi tashkilotlarining filiallari ochilishi rejalashtirilmoqda. Alohida ta'kidlash kerakki, mazkur mablag'larning 80% tadbirkorlarning o'z mablag'lari hisoblanadi. Bu degani, tadbirkorlarimiz tomonidan, muhtaram yurtboshimiz tomonlaridan amalga oshirilayotgan islohotlarga ishonch bilan qaralmoqda va kelajakda o'zlarini bizneslarini rivojlantirishga yetarli darajada sharoit yaratilganligini his qilishmoqda. Yana bir narsani ta'kidlashim kerakki, tadbirkorlarimiz ayniqsa tekstil yo'nalishida, charm poyabzal yo'nalishida, qurilish materiallarini ishlab chiqarish yo'nalishidagi tadbirkorlarimiz rivojlanib ketayotganligidan mana shu boshqa respublikamizning hududlarida ham o'z bizneslarini ochish niyatini bildirishmoqda. Ayniqsa mana shu qurilish materiallariga boy bo'lgan Qoraqalpog'iston Respublikasi, Jizzax, Sirdaryo, Navoiy hududlarida o'zlarining qo'shimcha bizneslarini ochish bo'yicha takliflar bilan chiqishmoqda. Amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida Namangan shahrida eksport salohiyati ham oshib bormoqda. 17-yilda 26 million dollarlik mahsulotlar eksport qilingan bo'lsa, 18-yilda bu ko'rsatkich 71 million dollarni tashkil etdi. Kichik ishlab chiqarish zonalari bu yuksak tashabbus va ularning ijrosi uchun oldinga tashlangan katta bir qadam.